Biz hozir bellashamiz ko'paytirish amali bo'yicha. Man kalkulyatorda, Shahzod ming darajasida. Kim yutadi? Mani qo'llab-quvvatlanglar. Man juda tez yozaman, 5 gacha. Man поддержка qilaman. Boshladik. 38 840. 38 840. Bruno, sanda, mayli. Yordam berdik. Keyingisi. 18 984. 18 984. 2 0 mi? 1 1 mi? 2 0. Keyingisi. 47 195. 47 195. Sen 95 dedingmi? Ha. 47 195. Hokimdan hozir. 3 0. 3 0. Man o'ynamayman, bitta o'zing qilchi. Ulgurmayapman. 15 434. To'g'ri. 15 434. Mental arifmetika bilan farzandingiz qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, sonlar kvadrat ko'tarish, kub daraja ko'tarish o'rganadi. Mental arifmetikani biz bilan o'rganing. Onlayn va offlayn darslarimiz bor. Bundan zo'r natijalarni kutib qolamiz. Charchamanglar. Men yutdim.